Assalomu alaykum, qalbi nurli, ochiq chehrali, sertabassum kanalimizning barcha obunachilari. Kanalimizga xush kelibsiz. Har doimgidek Kamina Boburjon Ahmedov sizlar bilan birga g'oyibona ko'rishib turganimdan bag'oyat xursandman. Sizlarga xush kayfiyat tilagan holatda bugungi dasturimizni boshlaymiz. Bugungi dasturimizda uzoq kutilgan va kommentariyada ko'p so'ralgan mashinalardan biri yuk mashinalarining narxini sizlarga havola qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Albatta, dasturni boshlashdan oldin sizlarga bir narsani aytib o'tmoqchiman. Kommentariyada fikrlar bo'yicha biror-bir mashinaning narxini qo'yadigan bo'lsam, ya'ni Damas narxini qo'yadigan bo'lsam, eng ko'p so'raladigan savollardan biri bu Nexia'ning narxini qo'ying yoki boshqa bir mashinaning narxini qo'ying degan savollar, takliflar bo'ladi. Bunga men javob bermoqchiman. Avvalo bizning kanalimizga kiring, barcha videolarni ko'ring va barcha mashinaning narxi bor. Agarda shunda ham ko'nglingiz to'lmasa, unda bizga taklif bilan chiqishingiz mumkin. Albatta, biz siz uchun xizmat qilishda bajonidil harakat qilamiz. Endi esa videolavhani boshlaymiz. Ha, aytgancha, videolavhani boshlashdan oldin bir marta podpisatsiya va qo'ng'iroq tugmasini bossang, like bosishni ham unutmang. Albatta, fikrlaringizni kommentariyada qoldiring, buni kutib qolamiz. Biz uchun sizning fikrlaringiz o'ta muhim. Endi esa dasturni boshladik. Marhamat, tomosha qiling. Assalomu alaykum aziz muxlislar, kanalimizga xush kelibsiz. Mana birinchi yuk mashinamiz GAZ 54 ZIL avtomobili. 5-6 tonnagacha yuk ko'taradi. Hamma balonlar yangi holatda. Marhamat, ko'ring. Salonlarini ko'ramiz. Salonlarini ko'ring. Salonlar yaxshi holatda ekan. Oka, karobkasi yaxshimi buni? Ha. Karobkasi yaxshi holatda. Bularni yurgan yo'li toza bo'lmaydi, Kraskasi toza. 1992-yilda ishlab chiqarilgan. Oka, syomka qilyapmiz. Tushayverasizmi? Oka, motorlarni ko'rsatasiz. Motorlarni ko'rsatasiz. Oka, motorlar qanaqa buni? Hadovasi yaxshimi? Avtol yemaydimi? Yaxshi holatdan, yurishlari, tortish hammasi yaxshi bo'ldi. Akkumulyatorlarchi? Yangi. Akkumulyatorlar ham yaxshi holatda. Aka, bu o'zingiz haydagan avtomashinami? Bu haliga nima desa bo'ladi, qurilishda ishlagan avtomashina emas. Faqat o'zingiz dehqonchilikda ishlatgansiz. Bog'imga qatnagan. Ha, demak, o'zingiz bog'ingizga dehqonchilikda ishlatgansiz. Aka, buni bo'ladigan narxini qancha deyapsiz? Bo'ladigan, chunki bo'ladigan narxni aytsangiz, kelishgan holat qancha deyapsiz? Kelishilgan holatda 70 deyapman, kami bor. Demak, 70 million so'm kami bor. Qo'ng'iroq qilganlar bilan bemalol kelishib, tortishib olishingiz mumkin. Oka, telefon raqamingiz? 94-lik. 502. 502. 46-42. Rahmat, sog' bo'ling. Mana navbatdagi ZIL 53 avtomobili yuk mashinasi. 1979-yilda ishlab chiqarilgan. 5-6 tonnagacha yuk ko'taradi. Balonlari hammasi yaxshi holatda, mana ko'ring. A'lo darajada desa ham bo'ladi.
Albatta, yuk mashinalarini so'raganlar uchun alohida eksklyuziv qilib tayyorladik. Ko'ring, marhamat. Kuzovlari yaxshi holatda. Kuzovlari ag'darma, samosval. Kuzovlari zavodskoy, ko'rib turganingizdek, metan gaz ekan. Kapron. Aka, buni motorlari qanaqa? Motorlar tayyorlab qo'ygansiz, haydovchilar yaxshi, avtolemaydi. Akkumulyatorlarchi? Akkumulyatorlar a'lo darajada. Salonlarni ko'ramiz. Albatta, bu avtomashinalarning kraskasi qayta bo'lgan bo'ladi. Haqiqiy bo'lmaydi, to'g'risi. Kamdan kam holatda yurgan yo'lini albatta aytmasa ham bo'ladi, chunki bularning yurgan yo'li toza bo'lmaydi. Krutoy, na bos. Okay, karobkalar yaxshimi? Karobkalar yaxshi holatda, demak, karobkalar yaxshi holatda ekan. Demak, motorlar yana qayta so'rab o'tamiz. Oka, motorlarni yaxshi dedingiz, ha? Yaxshi holatda qayta. Avtolemaydi, haydovchilar yaxshi, ha? Haydovchilar hammasi yangilanib. Mana o'z ko'rsatyapman. Ishlab chiqqan, ishlab chiqqan tayyor. Ko'ring. Tayyor. Bizni qo'shin ham yangi, vali ham yangi. Aha, vali ham yangi. Hamma ham yangi mana. Ha, meni ham yangi deyapsiz. Oka, bu narxini qancha deyapsiz? 45 million kami bor. Telefon raqamingiz? 99. 99li? 517. 70 98. Rahmat, sog' bo'lyapsan. Gazil. Gaz 53 yuk mashinasi. Ko'rib turibsiz, 1986 yilda ishlab chiqarilgan. Kuzovlar zavodskoy, ag'darma. Yaxshi holatda 5-6 tonnagacha yuk ko'taradi. Balonlari yaxshi holatda. A'lo darajada desa ham bo'ladi. Hozir o'qa syomka qilaman. Mana yonlarini ham ko'ring. Kapron gaz balon. Metanalka. Motorni ham ochamiz. Motorlarni ham ko'ramiz, aka. Aka, motorlar qanaqa buni? Motorlar yaxshi. Motorlar yaxshimi? Haydovchisi yaxshimi? Avtolemaydimi? Yo'q. Tortishlari yaxshimi? Yaxshi. Demak, olgan odam rasod qilmaydimi, aka? Yo'q. Endi bir xil mingga odam ko'radi-da, bir avvalini ko'rib oladi. Ko'ro, lekin yo'q, demoqchiman, masalan, ba'zi bir mashinalar shuno xarid qilingandan keyin usti ko'radigan holat kelib qolgan bo'ladi-da. Bunaqa holatda masalan usti ko'rsatib, o'rganchilik bo'lmaydi. Yo'q, ishga yaraydi. Demak, kelib, shu yerdan siz bilan kelishib, baholashib, dokumentlarni to'g'irlab ketaverishda, hujjatlarni to'g'irlab, o'zingiz hammasi turib berasiz. Mana salonlari. Salonlar ham yaxshi holatda ekan. Ko'ring. Karobkalar yaxshi holatda. Yaxshi holat. Keldi buchma karobka? Yo, 52 karob. Karobkasi 52 ka? O'ziniki emas ekanda. Narxini qancha deyapsiz, aka, buni? 35 kami bor. 35 million kami bor. Qancha kami bor? Ancha tushib berasizmi? Kelishib qolinsa? Ha, tushib beraman. Demak, anchagina kelishilgan holatda. Aka, telefon raqamingiz? Telefon raqamim 94lik. 94lik. 509. 509. 0664. 0664. Rahmat, sog' bo'ling. Mana navbatdagi zil yuk mashinasi. Bartavoy samosval. 10 tonnagacha yuk ko'taradi. Ag'darma, kuzovlar yaxshi holatda. Oka, syomka qilyapmiz. Balonlari yaxshi. Internetga chiqarib yuboramiz.
Albatta, zil avtomobillarni so'raganlar uchun, avtomashinasini, yuk mashinasini so'raganlar uchun hozirgi holatda ayni bularni savdosi yurgan payt, chunki juda kerak mahal. Mana propan gaz balon ko'rib turganingizdek. Oka motorlari qanaqa? Ural motor, koy. Ural motor, ha, yaxshi holatdami? Hadovalar yaxshimi? Xolisa garantiya. Avtoliyman. Demak, garantiya berasiz. Har tomonlama yaxshi holatda ustida ko'rsatmasa, o'zlari kelishib, bemalol haydashlari mumkin-a? Akkumulyatorlar uchun. Yaxshi javob. Akkumulyatorlar ham yaxshi holatda. Qarab, nevon shofyor bo'lsa bo'ldi. Ha, demak, ehtiyot qilib haydaydigan shofyor bo'lsa bo'ldi. Salonlarini ko'ring. Albatta, yuk mashinasini bilgan insonlar bularni bilishadi. Yurgan yo'l toza bo'lmaydi, kraskasi ham toza bo'lmaydi. Qayta qilingan bo'ladi. Qayta kraska qilingan. Oka, korobkasi yaxshimi? Korobkasiga reduktorga, motorga garantiya. Demak, korobkasiga reduktor, motor hammasiga o'zingiz turib berasiz. Narxini qancha deyapsiz oka buni? 9000 dollar kam aytib beramiz. 9000 dollar kami bor. Kami qancha endi oka? Kami oladigan odam. Chunki mana internetda masalan internetni ko'rgan inson siz bilan savdolasha olmaydi-da. Shunga bo'ladigan narxini sal kelishtirib aytsangiz. Kelishtirib aytsangiz yaxshi bo'lar. Demak, anchagina tushib berasiz. Ha, telefon raqamingiz 93-li 927 40 58. Rahmat, sog' bo'ling. Mana navbatdagi yuk mashinamiz Zil 1990-yilda ishlab chiqarilgan. Uzunligini qancha dedingiz aka? 4.5 metr uzunlikda 10 tonnadan ko'p yuk ko'taradi. Samosval, ag'darma, metan gaz balon. Balonlari yaxshi holatda. Mana ko'ring. Yon taraflari. Albatta, bu qolgan zinlarga qaraganda oxirgi modellardan biri bo'lganligi uchun ancha qulayliklar bor. Oka, motorlari qanaqa buni? Ural motor. Ural motor. Haydovchilar yaxshimi? Avtolemas, 3 kun yaqinda motor qilgansiz. Demak, bu tarafda muammosi yo'q. Ha, motorga o'zingiz turib berasiz. Korobkalari hammasi yaxshimi? Reduktor hammasi yaxshi holatda. Ramalari hammasi zavodskoy, ha? Kuzov. Mana salonlarini ko'ring. Bu zil avtomobili yuk mashinasi demoqchi edim. Qolgan yuk mashinaga qaraganda salonlari keng, qulayliklari ko'p. Korobkasi ham yaxshi holatda. Reduktor, korobka, motorlariga sotayotgan inson o'zlari javob beraman deyaptilar. Oka, narxini qancha deyapsiz? Bo'ladigan narxini aytasiz, chunki mana internetda qancha dedingiz? 100 million kami bor. Kamini qancha deyapsiz? Kamini qancha deyapsiz, oka? Demak, kelishilgan holda anchagina tushib berasiz. Telefon raqamingiz? 374-06-20. Koda? 97. 374 0626. Rahmat, sog' bo'ling. Mana navbatdagi zil yuk mashinasi ko'rib turibsiz, 1987-yilda ishlab chiqarilgan. Oka, qancha yuk ko'taradi? 10 tonnagacha yuk ko'taradi. Samosval, metan gaz balonlari. Metan gaz balon.
Kuzovlar zavodskoy moka? Ha. Ramalar hammasi yaxshimi? Orqa oldidan kalta yemaganmi? Yo'q. Balonlarchi? Balonlari ham yaxshi holatda. Yangi. Oka motorlari qanaqa buni? Motorlari yaxshi. Motorlari, hadovalari yaxshimi? Avtobus yemaydimi? Aylalar. Motorlari yaxshi holatda, avtobus yemaydi. Demak, usta ko'radigan holatda emas. Xarid qilgan inson bemalol o'zgina qarab minsa bo'ldi. Akkumulyatorlari yaxshi holatda. Ya'ni, biroq mana saloni. Mana raqamini bu yerga olib qo'ygan ekanlar. Korobka, reduktor motorlariga muammo yo'q dedilar. U tarafdan ko'ngilni xotirjam qilishingiz mumkin. Bemalol telefon qilib, kelishib xarid qilishingiz mumkin. Oka, narxini qancha deyapsiz? Bo'ladigan sal yo'lda qilib aytaverasiz, chunki 8000 bo'ladigan narxchi. Demak, kelishilgan holat tanchigini tushib beray, $8000. Telefon raqamingiz 214 0623. Rahmat, sog' bo'ling. Mana navbatdagi yuk mashinamiz Mini Fura man rusumli yuk tashiydigan avtomashinalardan biri. Oka, uzunligi nechi buni? 720 uzunlikka ega. Qancha yuk ko'taradi? 10 tonna. 10 tonnagacha yuk ko'taradi. Balonlarni ko'ryapsiz. Balonlar yangi moka buni? Balonlar hammasi yangi. 90% yangi. Kuzovlarchi? Zavodskoy. Yaxshi, ha? Mana ichlarini ko'ring. Shtorli. Ishlari ham yaxshi holatda mana. Anchagina yuk sig'adi. Bemalol chet davlatlariga yoki o'zimizning viloyatlarga qatnab yuk tashishingiz mumkin. Oka, motorlari yaxshimi? Hada bo'lsa, avtobus yemaydi. Har tomonlama muammosi yo'q. Korobka. Demak, hamma yeri yaxshi. Bu Rossiya qatnagan bu mashina? Yo'q, O'zbekiston. O'zda bilyaptilar orasida yuk tashigansiz, ha? O'zingizniki. Mana saloni. Marjon doktor tug'ilibdimi? O'shondek katta gudal odam. Mana yurgan yo'li 133975 km. Bu salonlari juda ham keng bo'ladi. 3 ta yo'lovchini ham bemalol o'zingiz bilan olib ketishingiz mumkin. Yo'lda toliqib charchab qolsangiz o'zingizga joy hozirlab, shu yerda dam olishingiz ham mumkin. Mana o'rindiqlari, lyuklari bor. Oka, narxini qancha deyapsiz? Narxini 300 million deyapsiz. 300 million deyapsiz. Bo'ladigan narxchi? Kelishamiz, demak kelishilgan holatda yo'lida qilib berasiz. Telefon raqamingiz?
97 lik 217 10 40 rahmat sağ bo'ling. Mana navbatdagi yuk mashinamiz Mini Fura Mercedes 2003 yilda ishlab chiqarilgan. Oka uzunligi qancha buni? 620. 620 metr 40 kubi. Qancha yuk ko'taradi oka? 10 tonna. 10 tonna yuk ko'taradi. 8 tonnada qiynalmasdan ko'taradi. Balonlar o'rta holatda mana. Ko'ring. Salarkada yuradi. Kuzovlar zavodskoya. Kuzovlar yaxshi holatda. Albatta Germaniya mashinalari yaxshi bo'ladi, o'zingiz ham bilasiz. Mana. Oka motorlarda muammo yo'qmi? Avto yemaydimi, hadovlar yaxshimi? Bular buzilavermaydi. Demak, ishdan chiqishligi ham kam bo'ladi, ustoy ko'rsatishligi. Ancha mustahkam mashinalar. Oyog'ingizni yopib turing. Mana salonlarini ko'ring. Yurgan yo'llar 727 ming 489 km. Oka narxini qancha deyapsiz? 120 deyapman. 120 million kami bor. Telefon raqamingiz? 97 lik. 212. 32-60. Ha, rahmat, sog' bo'ling. Albatta yuk mashinamiz Isuzu. Yuk mashinasi 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Albatta o'zimizda ishlab chiqarilgan avtomashinalardan biri. Balonlar yangi holatda. Mana ko'ring. Oka uzunligini qancha dedingiz? 480. Uzunligi 480 metr. 4 metr 80 santimetr. 4 metr kuzov uzunligi 4 metr 80 santimetr temir gaz balon. Mana ko'rib turganingizdek metan. Mana ko'rib turibsiz. Ichkarini ko'rishingiz mumkin. Anchagina yuk sig'adi. Keng. Pul topar yuk mashinalaridan biri. Oka motorlari qanaqa buni? Motorlari zakon. Avto yemaydimi? Hadovoylari yaxshimi? Ya, to'rtta yuztalik gazi ham bor. Gazni oldingizmi? Gaz. Gaz balon. To'rtta yuztalik gaz balon. 400 km yuradi-ku. 400 km yuradi. 400 km xotirjam yuradi, ha? Gaz bilan, gaz bilan. Ha. Mana salonlari. Salonlari yaxshi. Karobkasi ham yaxshimi? Orqadan kalta yemagan ham uka bu. Yo'q, raskalari toza. Toza. Karobkasi ham yaxshi holatda. Oka, narxini qancha deyapsiz? Hozir zicha oldi kraskasi olmayotgancha. Ha, oldida ozgina kraskasi bor. Stefan nomerini ham aytmadingiz, zapis qilayotgan bo'lsa. Qancha deyapsiz? Hozir yarim soat. 200 million kami bor. Telefon raqamingiz? 90 lik. Yo, 90 lik ayting. 222. 222 91 lik 222 90 lik. Ha, 90 lik 222 3804. 3804. Rahmat, sog' bo'ling aka.